Bilasizlarmi, ingliz tilini biladigan tanishinglar bo'ladiyu, bormi, kimda bor? So'zlariga ingliz tilini qo'shib gapiradida и manga yoqmaydi. O'zbek tilida iliq so'zlar borda shuncha, a ular ingliz tilini qo'shib gapiradi. Вот qaysi moment, tushunmayman sizlar. Fu, vaziyatga bog'liq. Yeah. It depends. Yoqimtoy degan so'z bor, inglizchasi cute. Cute, cute yoqimtoy degani. So cute, judayam cute. Mani xitoy yoki yapon tilini biladigan tanishlarim ham borda, ular biror marta ishlatmaydi. Masalan, gapirayotgan payt: "Otabek, bilasanmi, bizni hayotimizda shunaqangi yushanshilar bor."